Украиналик Наталья комнатна трактор хайдаучыса. Трактор хайдаучылыгы уның үчүн яңа эш. Набираем мотор. Тормозны бираз бошатаман ва хайдашка түшәман, диде ул. Николай вилоятыдагы күнге бакар даласы Наталья үчүн эш жойы. Айол тракторны хәзерче инструктор белән хайдамакта. Жүдә яхшы үдәләяпты. Айныкса беренче урыныш үчүн, диде инструктор. Украинада якынгача бу эркәкләр кәсбе хисапланган. Lekin erkaklar urushga ketib, ko'p sohalarda kadrlarga, ishchilarga ehtiyoj tug'ildi. Bu ehtiyojning o'rnini esa ayollar bosmoqda. Ukrainadagi urush tufayli erkaklarimiz qurolli kuchlar safiga safarbar qilindi. Ularning o'rnini bosadigan odam kerak. Ishchi kuchi yetishmovchiligi bor. Erkak ishchilarning 30% ketdi, deydi agrokompaniya direktori. Yevropa Ittifoqi va BMTning aholi shunoslik jamg'armasi hamkorligidagi WeAct dasturi Tsurikaning ayollarni bu kasbga jalb etish g'oyasini qo'llab-quvvatladi. Loyihamiz ayollar uchun. Birgina Nikolayev viloyatida 5 ta bandlik markazimiz bor. Ayollarga o'zlarini topishga, kerak bo'lsa ularni qayta o'qitishga yordam beramiz, deydi dastur koordinatori. WeAct loyihasi 4 ta front mintaqasida ishlaydi. Loyiha doirasida ayollar nafaqat traktor haydovchiligi, balki avtomobil diagnostikasi bo'yicha ham o'qitilmoqda. Yaqinda ayollar uchun yuk mashinasi haydovchiligi kurslari ham ochiladi. Mobilizuyman mo'g'ul chilovika, ya mayu mojlivosti pinyati. Erim urushga safarbar qilinsa, oilamni o'zim boqa olishim mumkin. Allaqachon birinchi topshiriqni bajardim. Qo'shnimning 3 gektar yeriga ishlov berdim, deydi ayol. Наталья бір күн келіп, өзі ғам дала ва трактор сатып алып, ферма юрытшын істайды. Лесе Бакалец, Айден Садолаева, Америка Озу үчін.